Diqqat shoshilinch xabar. Rossiyaga qish qaytdi. Rossiyaning Yekaterinburg va Tyumen shaharlarida qor yog'ishni boshladi. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori va siz qanday qilib Rossiyadan O'zbekistonga arzon kursda dollar yuborsam deb o'ylab o'tiribsizmi? Unda sizga Yubor ilovasini tavsiya beraman. Yubor ilovasida eng arzon kurs va hatto Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazib berishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va eng arzon kurslarda uydagilaringizga dollar yuboring. Yubor, zarba tezligidan da tez. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishnami. Senin Tyumen şehrinde bugün ertalabdan qor yog'ishi boshlandi o'zi. Soat 12:00 bo'ldi. Qor o'zi 5 cm. Kechqurun -7 gradus.